Xalqaro terminlar orasida gumanizm degan so'zni juda ko'p eshitamiz. Bu so'z o'zbek tiliga o'girilganda insoniylik degan tushunchani anglatadi. Ana shu insoniylik tushunchasini qalbiga jo aylab xizmat qilayotgan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlari savob ishga qo'l urishdi. Ular bugun kimningdir og'irini yengil qilish yoxud yarasiga malham bo'lish maqsadida viloyat qon quyish markaziga borib qon topshirdilar. Ular amalga oshirgan mazkur donorlik ishlari bugungi karantin sharoitida kimgadir shifo bo'lishi va kimningdir hayotini saqlab qolishi mumkin. Karantin munosabati bilan ichki ishlar idoralari xodimlari tomonidan qon markaziga kelib, beg'araz donorlik ishlarini amalga oshiryapmiz. Bundan maqsad xalqimizga har tomonlama, hamma sohada qo'limizdan kelgancha ko'maklashish. Hozirgi kunda viloyatimizda karantin munosabati bilan ichki ishlar xodimlari mana bir hafta davomida har kuni har bitta bo'limlarida beg'araz donorlik kunlarini tashkil qilib, davolanishi qiyin bo'lgan onkogematologik kasalliklarga bilan davolanayotgan bemorlar uchun o'z qonlarini hadya etib berishmoqda. Bu o'z navbatida ushbu kasallikka chalingan bemorlarni davolanib ketishlari uchun muhim ahamiyatga ega bo'lgan qon topshirib berishyapti. Bundan tashqari Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlari kechayu kunduz xizmat olib borib, siz u bizning osoyishtaligimiz va xavfsizligimizni ta'minlamoqda. Sizchi azizlar, siz ham bugungi mas'uliyatli damlar uchun o'z hissangizni qo'shyapsizmi? O'ylab ko'ring va uyda qoling. Ramazon oyi muborak bo'lsin. Ramazon oyi saxovatli va sabr-qanoatli bo'lsin. Rostingizga, oilangiz davlatda o'tkazishingizni so'rayman.